assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari jigar uchun yor giyohlar jigardagi muammolarni daf etishda va unda moddalar almashinuvini yaxshilashda yig'ma choylar mevalar asqotadi buning uchun ikki hissadan armon polin горькiy o'ti bo'yi madaron o'ti uch hissa bo'znoch o'ti gullari yaxshilab aralashtiriladi bundan ikki choy qoshig'ini uch yuz millilitr qaynoq suvga qo'shib ikki soat damlanadi taomdan yarim soat oldin yetmish millilitrdan qabul qilinadi muolaja tanaffus bilan bir oy davom ettiriladi yong'oq mayiz har kuni iste'mol qilib turilsa yurak mushaklari mustahkamlanadi jigar faoliyati me'yorlashadi yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing kanalimizga obuna bo'ling va hamisha sizlarga sihat salomatlikni tilab qolamiz